Bu yangi rusumdek tuyuladi. Ha, hamma yuziga niqob taqqan. Niqoblarga koronavirus sabab talab oshdi. Virus tarqalganidan beri Xitoyda 200 odam o'lgan va 10 ming odam uni yuqtirgan. Mana bu niqobga navbat Gonkongda. Lekin niqob koronavirusga qarshi samaralimi? Olimlar bunga shubha qilishadi. Aksar jarrohlik niqoblari sizni mutlaq himoya qilmaydi. Ular ko'z va og'izni to'la qoplamaydi va havo filtriga ega emas. Ammo niqob aksa yo yo'tal sachrashidan virus yuqtirish xavfini kamaytirishi mumkin. Ular virus qo'ldan og'izga yuqishidan ham biroz himoya qila oladi. Vrachlarga ko'ra, niqob samarali bo'lishi uchun uni to'g'ri taqing, tez-tez almashtiring va xavfsiz ravishda axlatga tashlang. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bu yetarli emas deydi. Ayniqsa mato niqoblar tavsiya qilinmaydi. Xo'sh, nima tavsiya qilinadi? Qo'lingizni tez-tez yuving. Va ko'z, og'iz va burningizga tegmaslikka harakat qiling.